Alaykum, do'stlar. Kimga shunaqa tomosha apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa, 24 soat ishlaymiz. Joyida 300 dollar. Bu yoqda обычный variant so'raganlarga обычный variantlarimizdan bor. Обычный variant mana 20 30 60 standart chiqadi. Обычный varianti. Обычный varianti ham bor yana. Bu yerda ikkita profili bor. Обычный varianti. Listlar bir xil 20 30 60. Lego variant so'raganlarga Lego variantlari. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, chiroyli narxlarda yetkazib olib borib ishga tushirib bera olamiz. Mana yevro komplekt deganda, yevro komplektida 7 qator, mana bu yerda profil to'qilgan bo'lsa, taglari ham 7 qator profil to'qiladi. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, yetkazib olib borib ishga tushirib bera olamiz.